Facebook o'yin bu. Roblox. PlayStation 4 keldi. Blomblar ochilma. Matthew Voigt'da top toza. Discord joyam bor. Blombasi yine ochilma. Bahası 1 milyon 600 ming so'm. Shu o'yinlari 1,5 o'yinlari internetdan скачать etib olish kerak. 3-4 o'yindan kelib turibdi. Bu Robloxdan o'ynab o'tiribdi. Internetda ulab o'ynaladi lekin. Internetsiz kirmaydi. Bir pulti original, bir pulti Xitoy, lekin toza paket hali. Mana ichida o'yinlarni bir ko'rsatib beray. O'yinga kelib turibdi. Bunga internetsi ham kiradi, bunga ham shu kiradi, internetsi ham kiradi. Bu ham yana o'ynab turibdi, bunga ham yana o'ynab turibdi. Ina buni скачать etib olish kerak. Buni ham bu o'yinlar ina bu o'yinga kirib turibdi yana. Bunga kirmay turibdi. Память i 1 terabayt. 3-4 sene gaplashgasi kelib turibdi, 3-4 sene kirmay turibdi. Скачать etiladigan o'yinlari bor deydi egasi. O'tirib olsa bo'ladi deb turibdi internetda. Bu yoqni sotib olgan odam o'zi ko'radi.